Кухонный mebellarni usta akamizni o'zidan sizlar uchun обзор ini qilib beramiz. Har xil rangda va razmerda tayyorlab ham berishadi o'zlari. Assalomu alaykum. Kelinglar. Hop, bu кухонный larimizni razmeri qanaqa bo'lyapti? Razmerlari 2,30 bo'lyapti. 2,30, shunda eniga yoki bo'yiga bo'ladimi? Balandligi 2 metr, uzunligi 2,30 bo'lyapti. Materiallari qanaqa? Materiallari akril, laminat, har xil materiallarimiz bor. Bular narxlari? 3,5 million, kami bor, kelishtirib beramiz. 3,5 million so'm. Доставка lari ichida, olib borib Доставка lari chiroyli qilib qaygacha? o'rnatib beramiz. Farg'ona viloyat, O'zbekiston bo'ylab chiqib qoldi. O'zbekiston bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Kelishilgan Доставка si, holatda? ha, kelishilgan holatda. Bularnichi razmeri bir xilmi yoki? Bularimiz ham razmerlari bir xil, bularimiz ham 2,30. Bunimiz ham akril, mana ularimiz laminat. Laminatlarimiz 2 million 800, akrillarimiz 3,5 million, kelishtirib beramiz. Bundan keyingilari? Bularimiz ham akril. Hammasi akril. Hammasi akril. Razmeri bir xilmi bularni hammasini? 2,30, ha. 2,30 ga hammasi. 2,30, ha. Standart holatda. Mana ham 2,30 laminat. 2 million Bunisi laminat. 800 ming, ha. Bu yerda bor, 3,30ligimiz ham bor, mana 3,5 metrli joyga tushadi. Kattasi bunisi. Ha, kattakanlari bor mana. Keyin заказ ga tayyorlab beriladimi bular? Заказ larga tayyorlab beramiz. Сушилка lari bor. Gaz balon idishlari bor, холодильник tepalari bor. Osh moshlari vakuumli, qoshiqdonlargacha bor. Мойка, gel idishlargacha bor. Buni narxi qancha chiqadi? Bular 7,5 million, bularni ham kelishtirib beramiz, yo'li bor. Endi bu holat turishi. Endi metrbay tayyorlash bo'lsa, заказ Metr bo'yicha. Полный потолок gacha bo'lsa, 2 million 800 dan 2 milliongacha tayyorlab qilib beraveramiz. 2 million 800 ming, 2 Akril million so'mgacha. Materiallarda, laminat bo'lsa, 1 million 800 ming qilib beramiz. Laminat 1 million 800 ming. Ha, laminat 1 million 800 Metri ming. Shunda shunday chiqadi. Ha. Bunda Pakana metrga metr hisoblaymiz. Buni nomi nima deyilardi? Bular ham qo'shib beriladimi? Akril, ha, Alohida? Bular hammasi ichida. Ichida qilib beriladi. Ha, доставка lari bor, hamma yoq ichida, chiroyli qilib. Telefon nomerlari aytib o'tib keting. Hop, telefon nomerlarimiz 94lik. Hop, 94lik. Shu nomermi? 495 495 44 44 07. Usta akamizni o'zining nomerlari. Ha. Har xil rangda yoki razmerda uylaringga borib, o'lchov asosida tayyorlab ham berishadi. Bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Ekranga nomerlarni chiqarib qo'yamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Mebelchilik sanoat zonasi. Mebel bozoridan kirib kelganlaringda eng oxirroqda o'ng qo'lda mana, yoki boshqa mebel kerak bo'lsa, yakka divan deysizlarmi, кухонный, детский, qanaqa mebel kerak bo'lsa, спальный, boshqa boshqa hamma mebel bor. Kimga qiziq bo'lsa, shu manzilga kelaverasizlar. Shu usta akamizga kerak bo'lsa, sifatli oshxona mebellari, nomerlarini ham qo'yib qo'yishgan mana. Ha, 94lik 722 00 20. Qiziqqanlar uchun bemalol shu nomerlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar.